Aziz yurtimizning qadrdonlari, mana bugun biz nochor va nogiron oilalarimizga o'z ehsonlarimizni boshladik. O'z mehringizni, yordamingizni bizdan ayamang. Onasini emsa nonko'r ko'rnamak. Xolodilnikda 7 ta pomidor bor edi. Bittasi qani? Seni ko'rdim gulbog'da, gilos ichganda bog'da, sochlaring bilgalar. Bular kim edi? Blogerlar keldi. Bor ishla. Gilos ichganda bog'da, sochlaring erkalab. Beraka keling. Issiqda nima qilsanlar? Qap-qora bo'lib mahallaga. Nima gap bo'lsanlarga? Bugun biz aka sizning mahallangizga sizday boy odamlardan ehson yig'gani keldik. Nochor va kambag'allarga, nogironlarga ham. Ye, onasini emsa nogironlarga ham. Aziz. Ha qo'shni, nima bo'lyapti? Keling qo'shni, nogironlarga ehson yig'yapti. Ye, onasini emsin.